Assalomu alaykum China Motors kuzatuvchilari. Bugun biz mana shu Jack G7 avtomobilida taksoparkka boramiz, ya'ni o'sha Yandex'da mashinalarni ulaydigan joyga borib, bu mashina qaysi tarifga o'tadi? Hamda agar iloji bor bo'lsa, u yoqda Jack G7 rusumli mashinalar ulangan bo'lsa, o'shalarga egalariga, mashinalarni egalariga telefon qilib, bir oyda qancha daromad qilishyapti, o'shalargacha polni hammasini so'rab, surishtirib, sizga aniq faktlar bilan keltirib berishga harakat qilamiz. Videoni kuzatishda davom eting. Biz esa taksopark qidirishni boshladik. Mana bizlar hozir bitta ko'rib turganingizdek, mana Yandex Go hamda ularni endi fishkasiga o'xshagan mana bitta Zaporojye qo'yib qo'yishibdi. Kelinglar mana shu yerga hozir kirib, mashinani qaysi tarifga kiradi, qancha pul topadi, mana shular haqida savollarni o'sha taksoparkni o'ziga berib o'tamiz. Mana ko'rib turganingizdek, realni gapni isboti, ya'ni Jack G7 ning o'zida keldik. Hozir mana bitta taksoparkka kelib, realni savollarni berib, realni javoblarni sizlarga ko'rsatamiz. Yo'q, tezlashing. Mana hozir biz birinchi kirgan taksoparkka savol bilan, endi albatta muomala bilan so'rab kirib chiqdik. Mana shunaqa video olmoqchimiz, bizga realni javoblar kerak. Sizlar ular o'zi prosta intervyuga chiqishdan xohish bo'lmadi ularda. O'shaning uchun biz boshqa joyni qidirish harakatidamiz. Hozir yana boshqa taksoparkka borib, aynan shu savollarga javob topishga harakat qilamiz. Agarda birontasi intervyu bermayman deydigan bo'lsa, biz sizga endi haqiqatni aytib qo'yamiz, ular aytgan narsani. Lekin iloji boricha lekin hozir sizga avtopark, ya'ni o'sha Yandex'ning taksoparkini borib, ichiga borib syomka qilishga harakat qilamiz. Mana biz hozir taksoparkka keldik. Bu yerda hamma ma'lumotlarni olib o'tdik, hamda endi ko'p joylarda endi bilmadim. Ko'pchilik videoga tushishingiz kelmadi. Buni ham to'g'ri tushunish kerak, chunki ular majbur emas bu narsaga. Biz olgan ma'lumotlarga ko'ra, Jack G7 100% biznes klassga o'tadi. Bu aniq, bu fakt. Hamda mana shu taksoparkni ichida aytib o'tiribman, hamda buni tasdiqlab ham o'tishgan. Xo'p. Yana bitta ma'lumotdan aytib o'taman. Hozirda biznes klassga o'tish hamda o'zini nima deydi, o'zining talablari kuchaygan. Albatta, hozir biznes klass haydayman deydiganlar bo'lsa, как положено, oq ko'ylak, galstuklar bilan chiroyli qilib kiyinib yurish kerak, hamda rasmga tushish ham oddiygina, masalan, komfortda yoki startda yuradigan shunday yuzini olib rasmga qo'ya olmaydi. Specialniy studiyaga borib, o'sha galstuk, ko'ylak bilan rasmga tushib, hamda o'zini specialniy foni bor, xuddi shunaqangi hamma reglamentlarga aniq bo'lgan holda, nima deydi, bo'ysingan holda biznes klassga ulansa bo'ladi. Daromad bo'yicha gapiradigan bo'lsak, albatta bu yerda ham to'g'ri tushuntirib aytishdi. Ham har bir haydovchi har xil taksi qiladi. Bir xil mashinani o'zi ishxonasida ishi ham bor, prosta mashinada 1-2 soat kechqurun taksi qilib, qo'shimcha daromad qilish mumkin. Bir xil kuni bilan shu mashinada taksi qilish uchun sotib olganlar polni daromad qilishi mumkin. Endi u haqida aniq ma'lumot aytib o'ta olmaymiz, lekin o'rtacha siz agar yaxshi ishlasangiz, kuniga aniq 1 milliondan oshiqroq, ya'ni 1 million 200 gacha bo'lgan o'sha 1 million 200 ming so'mgacha bo'lgan daromadni bemalol bir kunda qila olasiz. Nima deyman, bu mashinaga endi qolgan gaplarni ham, masalan, tashqarida ham aytib o'tsam bo'ladi, qo'shimcha gaplar. Hurmatli kuzatuvchilar, ko'rib turganingizdek, biz maksimal harakat qildik, 4-5 ta taksoparkka kirdik. Ya'ni birontasida xodimlari videoga tushkisi kelmadi, lekin boya taksoparkning ichida o'tirib gapirdim. Menimcha shu gaplarimga endi ishonsangiz kerak, chunki taksoparkning ichida o'tirib biz alda olmaymiz, chunki xodimlar ham o'tiribdi. Ularga ham nima deydi, xato informatsiya bersak, ularga ham minus bo'ladi. Xo'p, Jack G7 100% biznes klassga o'tadi. Hamda o'zini boya aytganimdek reglamentlari bor. Ya'ni odam o'sha Jack G7 haydaydigan haydovchi dress kodga rioya qilish kerak. Boya aytganimdek, oq ko'ylak, galstuk, bitta studiyada chiroyli qilib rasmga tushib olish kerak. Hamda undan tashqari yana shartlari bor ekan. Masalan, uni ko'pchilik bilsa ham kerak, endi bilmaganlar uchun aytaman. Masalan, mashinaning ichida 0.5 ikkita bezgaz suv bo'lishi kerak. Endi yo'lda orqaga asosan qo'yiladi, chunki biznes klassda orqada ketiladi. Hamda mashinada vlazniy salfetka bo'lishi kerak. Undan tashqari mashinada hammamiz bilamiz, hozirgi kunda ko'pchilik osvetitellar qo'yadi. O'sha vertolyotchalarmi, farqi yo'q, qanaqadir hid chiqadigan har xil osvetitellarni ham qo'yish mumkin emas ekan. Chunki har xil
tipdagi odamlar bor. Bir xil odamlarga, masalan, qanaqadir hidlar yoqmaydi. Qanaqadir hid bo'lsa, ko'ngli aynishi mumkin. Men o'zim shaxsan shunaqa edim oldinlari. Agar mashinada aromatizator bo'lsa, ko'nglim aynirdi. Shuning uchun mashinani hech qanaqa ortiqcha hid bo'lmaslik kerak, hamda aromatizatorlar ham qo'yish mumkin emas ekan. Xo'p, nima deya olaman? Bu mashinalarda daromadi haqida to'chni ma'lumotdan berib o'ta olmaymiz, chunki ularni aytishlari bo'yicha ham, endi ularning gaplari ham to'g'ri, har bitta odam har xil haydaydi. Ya'ni kimdirlar o'zini ishi bo'la turib, mana shunaqa mashina o'zi uchun sotib olib, kechqurun masalan 2-3 soat taksilik qilib qo'shimcha daromad qilaman deydiganlar bor. Buni sotib olib faqat taksilik qilaman deydiganlar bor. Ular har xil daromad qilishadi albatta, hamda bu mashinada adashmasam, agar kuni bilan, endi kuni bilan deganda normalni taksichilik qilib, faqat taksichilik bilan pul topaman deydiganlar uchun bu mashinada bemalol bir kunda 1 milliondan oshiqroq pul topsangiz bo'ladi. Endi buni siz bir oyiga o'zingiz taxminan sanab olsangiz bo'ladi, mashinaning rasxodlari bilan plus minus qilib. Endi o'rtacha aytadiganim, bu mashina taxminan 9 litr, 8.5 litr benzin yeydi 100 kilometrga. Yana nima deya olaman? Endi biz maksimalni harakat qildik sizga realni informatsiya taqdim etishni, lekin boya aytganimdek bironta taksoparkda xodimlari videoga tushkisi kelmadi. Hattoki videoga tushmasdan faqat ovozingiz yozib olamiz desak ham, ovozlarini ham nima deydi aytishgisi kelmadi. Albatta bu ularning xohishi, biz majburlay olmaymiz. Nima deyman, agarda shunaqangi videolar sizga yoqadigan bo'lsa, like hamda podpiska tugmalarini bosishni unutmang. Mana shu avtomobilni qayerdan xarid qilaman deyotganlar bo'lsa, shu videoni sekin tashab qo'yaverasizlar. Nima deyman, bizda bu mashinalarni ofitsialni garantiyasi bilan xarid qilsangiz bo'ladi. 3 yil yoki 100 ming kilometr probegga biz garantiya berib o'tamiz. Rasmiy bo'ladi hamma narsa. Mashinani bemalol bizga kelib, xohlagan rangingizdan xarid qilsangiz bo'ladi. Oq desangiz oq, qora desangiz qora. Nima deymiz, video yoqqan bo'lsa like bosing, hamda bizni kuzatishda davom eting.